Bugun respublikamizdagi namunali fermerlar Agrobank ekotizimidagi loyihalar bilan tanishish uchun tashrif buyurishdi. Birinchi manzil Suvchilar maktabi. Agrobank tomonidan bir nechta ekotizimlar mavjud. Agrolab, Agroinvitro, Suvchilar maktabi. Siz aynan qaysi bir tizim haqida yaxshi bilasiz va fikrlarga egasiz? Biz Agrolab haqida yaxshi bilamiz. Bizni dalamizdan borib, fermer xo'jaligi dalasidan borib, namunalar olib kelib, hamma natijalarini chiqarib, tahlillarni berdi. Shu Agrolab haqida biz yaxshi tushunchaga egamiz. Qanday qulayliklarga va qanday imkoniyatlarga ega Agrolab loyihasi? Agrolab loyihasi hozir biz oldin to'proq analizlarini ikkita uchta nimalarni bilsak, hozir bu to'proq tarkibidagi nechta namuna nimalar bo'lsa, hammasini chiqarib, bizga tahlillarni, namunalarni bizga o'rgatib chiqarib berdi. O'shanga xulosa berdi. Biz qanday ishlashimizni, qayerga qancha mineral o'g'it, qancha nima berishimizni endi bilib oldik. Xarajatlarni kamaytirish maqsadida yerni balbanda qanday tartibda bo'lganini biz endi yaxshi o'rgandik oldinga nisbatan. Bizga ancha nimaga ega bo'ldik. Sizda ham suv tejamkor texnologiyalardan foydalaniladimi yerlaringizda? Bizda haqiqatan ham hurmatli prezidentimizni tashabbuslari bilan 2024-yil paxta dala maydonimizga 14 gektarga tomchilatish sug'orish loyihasini amalga oshirdik. Buning natijasida biz ichki kuchni kamaytirish, suvni tejash va hosildorlikni ko'paytirishga ega bo'ldik. Va shu loyihalarni amalga oshirish nasli mana 2025-yilda ham elektr energiyani tejash maqsadida quyosh panel batareyalaridan foydalanish uchun mana yangi loyiha boshladik. Nasib bo'lsa shu elektr energiyani ham tejab, xalqqa ham elektr energiya bilan ta'minlash, sotish maqsadida elektr energiyani ham ekonom qilish loyihalarini amalga oshirishni boshladik. Biz haqiqatan ham bu maktabdan o'rganishda, bilim olishga haqiqatan ham ehtiyojimiz bor. Mana shu maktabga kelib, haqiqatan ham ko'zim bilan ko'rdim. Suvni tejash texnologiyalari borligini, buni o'qitish imkoniyati borligini ko'rib, nasib bo'lsa bu kelgusi yildagi mana shunday tadbirlardan ham kelib o'qish niyatlarimiz bor. Ikkinchi manzilimiz Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanida joylashgan Agrolab zamonaviy laboratoriyasida. Azamjon aka, mana hozir Agrolabga tashrif buyurdik. Bu yerdagi texnologiyalar, laboratoriyalar bilan o'zingiz yaqindan tanishdingiz. Qisqacha fikringiz laboratoriya haqida? Biz mana hozir Agrolab laboratoriyalar bilan tanishib chiqdik. Ushbu laboratoriyalardagi yangi qo'yilgan uskunalar bizni juda hayratga soldi. Sababini aytaman. Biz ilgaridan qishloq xo'jaligi bilan shug'ullanib kelgan bo'lsak, o'simliklarga faqatgina biz fiziologik jihatdan nazar solardik. Endi hozirgi kunda mana sharoitlar yaratilibdi. Ilmiy o'simliklarni barglari balki tarkibidagi molekulyar analizlar orqali o'simlikka aynan nimalar yetishmayotganligi yoki ularga nima berishimiz kerakligi yoki yuqori hosil olishimiz uchun aynan qanday usullardan foydalanish kerakligi bo'yicha ushbu zamonaviy laboratoriya bizga aniq va to'g'ri xulosalar berishi mumkin ekan. Bu bilan to'liq tanishib chiqdik. Men o'ylayman, har bir fermer xo'jalik bundan keyin o'zining yetishtirayotgan qishloq xo'jalik mahsulotlarini sifati yoki aynan yetishtirishdagi uchrayotgan qiyinchiliklarni yechishda ushbu laboratoriyaning xizmatlari juda katta bo'ladi deb o'ylayman. Sababi bizga baribir ilmiy asoslangan zamonaviy laboratoriya qishloq xo'jaligi uchun juda muhim va zarur hisoblanadi. Asatullo aka, mana hozir Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanida joylashgan Agrolab zamonaviy laboratoriyasiga tashrif buyurdingiz. Bu laboratoriya haqida fikrlaringiz qanaqa? Endi men ochig'i juda mag'rurlandim. Nihoyatda mag'rurlandimki, muhtaram prezidentimizning bitta doimiy gapi bor-da.
innovatsiya kiritish kerak, ilm fan asosida ishlash kerak degan doim, masalan biz ishlab chiqarish borganlarida, yig'ilishlarda mana shu narsani qayta ta'kidlaydi-da. Men bugun mana guvohi bo'lib turibman, mana shunday bir laboratoriyani shu qurilganligini men tasavvurimga sig'dira olmadim. Gapning ochig'i, endi shu paytgacha biz 30 yil qishloq xo'jaligida 50 yil ishlab kelgan bo'lsam, fermer xo'jaligi bo'lib 31 yil ishlab kelyapman. Endi bitta so'z bor. Dehqonchasiga degan so'z bor-da, dehqonchasiga degan so'z bu tavakkalchilik. Biz shu paytgacha ishlab kelganimiz tavakkalchilik holatda ishlab kelganmiz ekan. Masalan, o'tning tarkibida qancha haligi ta'sir kuchi bor, azoti qancha, fosfori qancha, buni bilmaganmiz. Qancha o'g'it solishimiz kerak bilmaganmiz. Endi tavakkal holatda o'g'it solganmiz, tavakkal holatda ishlaganmiz. Endi mana shu ko'rdimki, juda hayratlandim, nihoyatda hayratlandim. Mana shunday bir laboratoriya tashkil qilinganligini men tasavvurimga sig'dira olmadim. Gapning ochig'ida, bundan keyingi yoshlarimizga nihoyatda bir katta qulayliklar paydo bo'lyapti. Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumani Agroeka Pro fermer xo'jaligi rahbariman. Bizga bugun seminar tashkil etildi. Suvchilar maktabida bo'ldik va undan keyin demak tuproq analizi, suv analizi va qishloq xo'jaligi mahsulotlarini laboratoriyalari bilan Yangiyo'l tumanida yaqindan tanishdik. Undan tashqari hozirgi vaqtda Jizzax viloyatidamiz. Bugungi Inventro laboratoriyasi bilan yaqindan tanishdik. Biz fermerlarga bugungi kunda yaratilgan imkoniyatlardan to'liq foydalanib, o'z yerlarimizda mana shu Agrobank tomonidan joriy qilingan istiqbolli loyihalar yordamida yangi qarash bilan, yangi ko'z bilan innovatsion yo'nalishlarini qamrab oluvchi bir qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirib, xalqimiz dasturxoniga, qolaversa eksport masalalarini joy-joyga qo'yamiz deb va'da beramiz.